Qara o'g'lim, bu yil o'rtog'ingni uylantirmoqchiman. Xullas o'g'lim, bu yil mana shu qizga uylanasan. Voy! Voy, bu qiz bo'lmaydi, oyi. Ha, bu qizni butun mahallaga nomi chiqib, g'irt. Nima? Oyi, bu qiz g'irt port qiz-ku, bo'lmaydi. Port? O'g'lim o'rtog'ing nima deyapti? Nima degani port? Endi port qanday tushuntirsam ekan? Qizlar bo'ladi-yu, mana. Sho'x deganida, xola, sho'x. Ha, sho'x deganida. Abbos o'g'lim bu yerga kel. Ha, oyi. O'g'lim, sen meni onam port nimaligini tushunmaydi deb o'ylayapsanmi? Men juda ham yaxshi tushunaman port nimaligini. Port bo'lganda aybi yo'q. Seni opalaring ham yoshligida port bo'lgan. Akayni xotini bor-ku, kelinay, mahallaning eng port qizi edi. Shu o'zim tanlab kelin qilganman uni ham. Endi gap oramizda qolsin-ku. Men ham yoshligimda g'irt port qiz bo'lganman. Nima termilasan? O'zing ham g'irt portsan-ku.